bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalamu ala rasulilloh assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu hammamizga allohni rahmati bo'lsin barakoti bo'lsin bugungi kunimiz ham oxirat ham dunyo ishlarimizga foydali kunlardan biri bo'lsin bugunlik juma kunini fazilatu yaxshiliklaridan alloh hammamizga o'zi ko'paytirib bersin ilohim juma bayramligi o'zi shu kunda qalbimizda bir xursandchilik paydo bo'lishidan bilsak bo'ladi bu juma ham bir musulmonlarni bayram kuni xuddiki hajga borolmaydigan insonlarni haji deb ham ta'rif berilgan ya'ni musulmonlar to'planadi bir birini ko'radi hol ahvol so'raydi <laughs> to'planib namoz o'qiymiz duolar inshaalloh jamoatni duosi albatta ijobat duolar qilamiz asosiysi xudodan so'rashimiz kerak shu kunlarni fazilatu yaxshiligini bersin va shu kunni gunoh bilan emas balki yaxshi ishlar bilan o'tkazishimizni xudo taolo hammamizga nasib qilsin hazrati ali aytgan ekanlarda bayram kuni manu kun demasdan bayram kuni man uchun gunoh qilmagan kunim degan ekanlar qurbon hayiti ramazon hayiti juma kuni demasdan balki bayram kunim gunoh qilmagan kunim man uchun bayram kunim degan ekanlar bu degani har kuni o'zimiz uchun bayram qilsak bo'ladi ya'ni uyquga ketamiz endi uyqudagi kech olti soat yetti soat mobodo uyquda tushda gunoh qilsak u gunoh hisoblanmaydi tushdagisi inshaalloh bu hech qanaqangi bir nuqson hisoblanmaydi bu uyg'ongandan keyin yana uyquga ketgungacha bo'lgan oraliqni eson omon gunoh qilmasdan masaa kecha o'tkazgan bo'lsak siz uchun payshanba bayram kimdir duyshanba kuni shundi o'tkazgan bo'lsa o'sha odam uchun duyshanba bayram bo'ladi u chislosi kuni farqi yo'q bu degani kunimizni bayramona o'tkazishni xohlasak gunoh qilmaslik kerak gunoh bilasizlar ko'p aytamiz ikkita ish gunoh hisoblanadi bittasi buyruqlarni qilmaslik ikkinchisi qaytarilgan ishdan qaytmaslik bu gunoh hisoblanadi taqvo deganda gunoh qilmaslikka harakat qilish tushuniladi taqvo deganda jannatga intilish tushuniladi taqvo deganda do'zaxdan o'zini saqlash tushuniladi taqvo deganda yana bir ma'nosi xudoga itoat qilish ya'ni allohni gapiga kirish o'zi lafzi har xilu lekin bir xil ma'no ya'ni jannatga kirishga harakat qilish degani bu degani do'zaxga kirmaslikka harakat qilish degani ba'zi birlar taqvoga ta'rif beradi inson o'zini isloh qilishga harakat qilish taqvo deydi hammasi lekin qachon odam isloh bo'ladi qachonki yaxshi hislatlarni o'zida jamlasa yomon hislatlarni yo'qotsa keyin o'sha odam solih bo'ladi isloh degan so'z solih ya'ni bu murskoy rod ya'ni yaxshi erkak degani soliha bu женский rod ya'ni yaxshi ayol degani isloh solih shu bitta narsa xullas kunimizni yomon ishlar bilan o'tkazmasak inshaalloh o'sha kunimiz bayram bo'ladi lekin mana ikkita hayit bayram jumani bayram deyapmiz hop undan tashqari biz uchun katta bir butun millat uchun katta bir yutuqqa erishgan kunlarda ham nishonlashlik durust deyilgan masalan birinchi sentyabr biz uchun juda katta yutuq kunimiz bu u nima edi biz qullikdan ozod bo'lgan kunimiz ya'ni mustamlaka mustabid davrdan o'zingga xon o'zingga bek bo'lib yashagin deb e'lon qilingan kun nechinchi <laughs> yil edi bir ming to'qqiz yuz to'qson birinchi yil o'ttiz birinchi avgust kuni olloh rahmatiga olgan bo'lsin birinchi yurtboshimiz islom abdug'aniyevich karimov tomonlaridan e'lon qilingan shu kundan boshlab bizni bizni ham yem ko'kragimizga shabada tegib qolar degan bir majoziy gap bor o'sha şe kundan shabada tegdi bemalol qur'on o'qishni boshladik bemalol hayit namozlarini o'qishni boshladik chunki undan oldin hayit namozlar yashirinib bekinib o'qilardi bemalol biznes qila boshladik chunki biznesmenda chayqovchi deyalardi boshqa viloyatda deb bilmadim bizni farg'ona viloyatida savdogarda chayqovchi deyilgan jinoyatchi o'zi chayqovchi nima degani o'zbek tilida bormi bilmadimu xullas shu yomondek qaralardi mikrofonlarda masala qilaolmasedi hech kim keyin mana aqiqada masalan hozir erdamanda bir joyga borib aqiqada ma'viza qilib keldim kecha beshta işte joyda ma'viza qildim deganim bemana aroq harom deyolyapmiz ey namozingni o'qi jumani farz deyyapmiz namoz o'qi deyapmiz e y poraxo'rlar pora olmanglar dee odamlarni xalqini xalqni pulini yemanglar birovlarni haqqini yemanglar deya olyapmiz to'g'rimi mana diniy kanal internetda bemalol ocha olyapmiz mana millionlab o'sha şey, muxlislarga ega bo'lgan mana kanalimizga birov e'tiroz bildirgan yo'q mana primoy qila olyapmiz youtubedan instagramdan butun dunyoda o'zbekchani tushunadigan butun amerika deysizmi yaponiya deysizmi hamma joyda kommeнтарий o'qib tursangiz yozib turishadi biz yaponiyadan eshityapmiz koreyadan eshityapmiz bu o'sha ollohni inoyati allohni marhamati bilan biz uchun bo'la musulmonlar uchun biz xalq uchun juda katta erishgan xursandchilik kunlarimizdan biri shuni ham bayram qilsa bo'ladi deganim masalan qurbon hayit bayrami kuni eng savobli yaxshi kun ramazon hayitini bayram kuni payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki o'ttiz kunda olloh nechi ming minglab odamni do'zaxdan ozod qilsa oxirgi ramazon oyini oxirgi hayit kuni shuncha odamni yana bitta optim do'zaxdan ozod qiladi deyilgan shunaqangi xursandchilik kuni lekin yo siz yo man yo kimdir o'sha kunni gunohlar bilan o'tqazsa u bayram emasda unga u u bayram emas u tepada aytganimdek bu go'zal gapki gunoh bilan o'tmagan kun gün, bayram kuni shunga harakat qilish kerak gunoh qilmaslikka har juma juma namozidan avval payg'ambarimiz alayhissalomdan bizga qolgan meros bittasi ilm merosi qolgan va uni tarqatish meros qolgan ya'ni ilm o'qigan odam payg'ambarni meros so'ri bo'ladi va uni tarqatgan odam payg'ambarini payg'ambarimiz alayhissalomni qilgan go'zal ishlarni qilgan odam bo'lamiz ya'ni shu odat qoldi bizga sahobalarga ge, keyin tobiin keyin taba tobiin shuna bo'lib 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 bizgacha yetib keldi alhamdulillah bu qiyomatgacha bo'ladi jumadan oldin bir dinimizdagi bir mavzu tema haqida xalqimizga yetkazish chunki orna orada aytaman dinimizda e'tibordan chetda qolgan tema yo'q islom dinimizda birorta tema qolmagan hayoligizga keltiring xohlagan temangizni u haqida ma'lumot bor maslahat bor hatto yomon ishlar ham qolib ketmagan u haqida din nasihat qiladi uni yaqiniga bormagin deb birorta yaxshilik qolib ketmagan din nasihat qiladi uni mahkam ushlagin agarchi kichkina bo'lsada u yaxshilik rasululloh nima dedilar musulmon odam uni kichik sanamaydi albatta qiladi uni deganlar musulmon odam yomon ishlarni eng kichigini ham kichik demaydi uni qilmaydi deganlar chunki bir qaragin tog'lar bitta katta tosh emas u toshlardan jam bo'lib katta tog' bo'lgan deydi bu nima degani kichkina bo'lsada yaxshi amallarni qilaveraylik tashayveringda paqirga yani, oldin uyda pamidori eksak bir narsa eksak yer chopgandan keyin otamiz rahmanlik tosh terdirardilar munday bunday toshlar zato yigirma o'ttiz metrda bir paqir bo'lib qolardi deganim kichikdir lekin bir paqir -de bo'lyaptimi deganim bitta amal mustahab chiroyli amaldir amallarni eng kichigi mustahab amal yaxshi amallar ketdi bag'i sunnat vojib va farz u kattalashib ketaveradi deganim kichik bo'lsada qilib qo'yaveraylik tashlab qo'yaveraylik oxiratdagi paqirimizga yomkisga tashlab tashlab qo'yavering mana shu yerga şey kelguncha o'n oltita odamga salom bergan bo'lsangiz tasavvur qiling o'n oltita tashladinizda u kichik tosh ham emas u salom u kalladan kattaroq tosh u u salom sunnatda u mustahabdan tepada u endi yana qanaqadir boshqa boshqa yaxshilarni masalan kelib hozir shu yerda o'tirib mana biz juda katta xarsang toshdek ishga keldik hozir biz u nima edi bu farz juma to'ru mazhabda farz farz bu endi juda katta amal bu ko'p aytaman yana aytaman qayta qayta aytaman qaysiki bir amal qilishlik katta ajri bo'lsa uni qilmaslik katta gunoh bo'ladi mana juma katta amal bu katta savob bu qilsak agar qilmasak shunaqangi katta gunoh bo'ladi набоroti ham bor ya'ni aksi ham bor qaysiki bir amal qilishlik katta gunoh bo'lsa uni qilmaslik katta savob bo'ladi mana bugun aroq ichmadikmi yo'q alhamdulillah kecha ham ichmadik xullas esimizni taniganimizdan beri kimdirlar ichganyu kimdirlar tashlagan kaman la zambalahu degan hadis bor gunohiga tavba qilgan odam bamisoli gunoh qilmagandek bo'lib qoladimi ikki yil oldin araq tashlagan ham ichmaganlar qatorida inshaalloh yo bir oy oldin yo kecha tashagan bo'lishi mumkin mana bugun bo'ldi tamom ertaga jumaga boraman araqni tashladim degan odam bo'lishi yani mumkin bir kunga emas abadiy deganim mana bizga inshaalloh o'sha inshaalloh deganim araq ichish katta gunoh bo'lsa biz shuni qilmaganimizga inshaalloh bugun nomoyo amolimizga katta savob yozildi xudo xohlasa inshaalloh Xo'p. bugungi mavzu ertaga qana bayram xudoga shukr, shukur bilarekanmiza ertaga yangi yilbasku demadilar yaxshi ustoz haqida kim maqol biladi bilmaysizlarmi yo atyapsizlarmi otangdanmi otangdekmi <laughs> ho'p dek ham danham ikkovi ham kichik urвеemas to'g'rimi dek desangiz ham dadangiz bilan teppa teng degan dan desangiz yuqorida bo'ladi to'g'rimi otangdan otangdek mayli ikkoviga ham rozimiz pasini olsak ham otamizdek hurmat qilib qo'ysak inshaalloh go'zal bo'ladi bugun islom va ustozlar haqida gaplashamiz ya'ni islomda ustozlar maqomi o'zbekiston musulmonlar idoramizdan kelgan mavzu ustozlar tire e'zoz va ehtiromga munosib zotlardir degan mavzu ustoz deganda darrovda muallim tushuniladi muallim arabiy so'z bo'lib negizi ilm degan so'zdan olingan ilm bilish degani muallim degani bildiruvchi degani muallim bu ustoz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hadislari bor shu lafzda kelgan avu kama qola rasululloh sollallohu alayhi vassallam tubo li muallimi al xyro deganlar tubo bo'lsin yaxshilik bo'lsin jannat bo'lsin insonlarga yaxshiliklarni o'rgatuvchilarga jannat bo'lsin deganlar ya'ni bu degani bu yerda xoslab aytmayadilar muallimul hadis muallimul qur'on yo muallimul aqida deyilgani yo'q li muallimin nas al xoyro deyaptilar yaxshiliklarni o'rgatuvchi muallimlarga jannat bo'lsin yaxshilik bo'lsin deb rasululloh alayhissalom bizga aytdilar